Assalomu alaykum Raqibni yo'q do'stlar, qiling. Sizlar bilan Maxsus. Bugungi videomizda Warden va golemlarni urishtiramiz. Golemlar bizda har xil Modi mana bor do'stlar, mana. Kod qichigan Dreus o'zi ishlarini qilyapti. Bo'lmasam video Mana boshlandi, do'stlar, ketdi. mana. 100 tacha bor bu yerda. To'xta, men Vardenni olmabman. Men Varden Faqat tush, bo'laman. Faqat tush. Men Wardenda qo'yan. Nima qo'yib yubording? Mana do'stlar. Qo'yib yubordingmi darrov? Ya, to'xta, to'xta, men qo'yaman, to'xta, jim tur. Yarabek, jim tur. A xo'p, sen qilaver. Nomimni Mana chaqiray, Dreyzni chaqiray. Mana, mana, qara, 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 qara. Birinchi golem ketdi. U o'zimizda oddiy golem. Golem yoki Warden. Sol. Ne sariq golemni qo'yding? Men qo'yib turgandim-ku. Sol. Sol golden. Ha, sol. U urmayapti bu. Golem ko'tini endi men. Ma! Salapangni sal. Qorbobo tug'dirma. Tandir chiqib qolibdi. Menga farqi yo'q. Sol endi. Bu sen buni men qo'yding. Yo'qmi, hammasini qo'yib tashlaylikmi? Yo'q, o'zi qiynaladi Varden jonga. Nima sen Netherite golemni qo'yding? Bu axir kuchli-yu. Golem bobo qiynalyapti. Sen yomonsan, sen yomonsan. Dre yomon deb yozinglar do'stlar. Warden qo'yib. Dre qayerdasan? To'xtanglar do'stlar, men hozircha ertalab qo'yib olay. Sendan oldin ertalab qilsam kerak a? Ne tufayli. Ey do'stlar, nega bu bo'lmadi? Bo'ldim men. Qani Varden? Bo'ldimi? Varden To'xtanglar. tug'dir. To'xtanglar do'stlar, men yomg'irda tinchlantirayda. Menda Warden tuxumi yo'q. A, bo'ldi, oldim, oldim, oldim. Bo'l, bitta Varden tug'dir. Netherite seni ko'ting archiladi. Ur endi, ur. Qoch. Agar shu golem o'lsa, to'xta, men tug'diraman, men tug'diraman. Bo'ldi, yetar bunga. Ey. Undan tushgan bloklar. Buni o'ldirdi. Haybacha, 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 o'zingdan ketma, ey. Men tug'diryapman endi. Direy tuxum men tug'diryapman beli. Va do'stlar, men O'xshamadi-yu. Qoch, endi golemlarni men tug'diraman. Spu. Spu. Golem sol, sol urishga qo'yaverma. To'xtadan yeyapsan, to'xtadan. Nega to'xta golemdan yeyapsan? Iye? Iye? Nima bo'ldi? To'xta yutib qo'ydimi? Yutdimi? Mua! Voy, Ma. voy, meni golemim. Tegmay tur, tegma, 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 to'talag'im tegma. Ishlaydi-ku. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Jiyar yutmadi, nima edi? Ikki yarimtalik endi. Yo'q. Yutadi, yutadi. Go, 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 go. Ko'ryapsanmi? Ko'ryapsanmi? Ma taxta. Netherite. Voh. 5ga 1 qilyapsiz. Nima 5ga 1 qilib? Kimdan chiqasizlar do'stlar? Kimdan chiqasizlar? Qisib tur, men qo'yaman, qisib tur. O'zimiz ham 1-2. Ay, vo, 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 vo. Mana Wizard Golem. Ух ты, do'stlar. Nima qildi? Mana bunaqa cholalar. Uh! Wizard Golem qayerdadir? Ketdim. Tepada ekan. Pastga tush, kashey pastga tush. Bu skelet nima qilyapti? Pastga tush. Wizardniki. Skelet nima qilyapti? Pastga tush. Skeletni o'ldirma, tuxum. Nega? Wizardniki. Qoch, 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 qoch. Men kallani olyapman. Qoch. Ton, ton, ton. Yuh. Udar zarbadan yedi hozir. Kimdan chiqasizlar do'stlar? Wizard qo'yib bermaydi cho'ta. Dreyga sovg'am, mana, mana, Dreyga sovg'am. Ol Drey. Yutib qo'ydi, yutib qo'ydi. To'xta, to'xta. Ikkita qo'yay, mayli, ikkita qo'yay. Ikkita qo'y. Biz ham 1-2 golemlardan tug'dirib yuboraylik. Sen nimaga golemdan tiqishtirding? A, nega axir ya? Tuqinmasam визер deb yurmayapti uyga. Ol endi мусор larni ol o'zing yig'ishtir, мусор laringni yig'ishtir, bo'l, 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 bo'l. Tamam. Sekingina tiqishtirib yuboraveramiz, do'stlar. Ammo men bunga aytmasdan bitta ish qilaman, do'stlar. Golem qanday yoziladi? Golem. Ha, qarama. Ish qilyapman men, ish qilyapman. O'ldi, ey. Kim o'ldi? Визер Itim o'ldi, itim o'ldi. Omana, obsidian. Do'stlar, itim o'ldi. Itim. Ye, mana golemchani qaranglar, do'stlar, golemchani qaranglar, golemcha. E? Tegma, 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 tegma. Mana, do'stlar. Meni golemchamga tegma, men golemchamga. Yomon soladi mana shu golemcha. Ikki qolib ketdi. Nima qilasan ikkiga birda qoldirib? Do'stlar, faqat bu golemlar, ikkita golem o'ldirdi, xolos. Men gapirib olay. Shuncha kontent uchun, do'stlar, videoga like va obuna tugmachani bosib qo'yinglar. Sal ovozni pasaytiraylik. Va do'stlar, Qoch. Yoqsa qo'yinglar. To'ta, men golem to'ldirolmasam, qudumaysan. Yetami? Qanaqa yana bu? Lava oling. Bu lavaga ham o'xshamaydi, bunaqaga o'xshaydigan lava. Nima desa bo'ladi? Ye, mana u, mana u. Buni bunaqalar kichrayib ketar ekan o'ldirsa. Ye, Hali bolachalari qoladi-yu. O'sha chiqdi. Tushunarli, tushunarli. Jonli bo'lib qolsa nima bo'lar ekan, a? Endi olovlar o'chir, ko'zimga g'alati ko'rinyapti. Yana tug'dirganman. Sen qo'ling tiyishmi, sen bolani qo'ling tiyishmi? Galemimga farqi yo'q, mana, mana. Clay, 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 clay. Ye, clay, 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 clay. Va do'stlar, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. To'xta, to'xta, to'xta. Andezit qo'yaman men, andezit, andezit. Uy, muncha bu. Muncha katta-yu. Nima edi, haligi nima desa bo'ladi, haligi yegirib yuradi-yu, ana shunaqaga o'xshab qoldi. Va Bergan bergan ekan jigar. Copper qo'ydim. Do'stlar, bundan bog'iga ikkalamiz video qo'yib chiqamiz artefaktga o'xshab. Oli Andrizi, nima qo'yding sen? Temir blokli galing. Obsidian. Ye. To'xta, surovat ko'raman. O'lib ketma. Biz meni ham qilib qo'yding, tuqqan meni ham qilib qo'yding. Meni ham qilib qo'yding, ey mol. Tukunsan sen, tukun, men urganki. Shunaqa tupoy do'stlarim bo'lsa, do'stlar, videoga like bosib qo'yinglar. Men o'lib o'ldimi, tuqqan qani. Do'stlar, kechqurun tushdimi? Yo'q, nima bo'lyapti? Warden o'ldirdi Max yuzdi. Mana buni burni-ku yomon katta ekan, ha, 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 ha. Burningni ko'rayman, burningdan bitta tot. Men burnini ko'rmoqchi edim. Qalayapti beshga. Beshga bir so'zni aytma, voy, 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 voy. Kallang bormi sen bolani? Do'stlar, kam просмотр yig'di o'tgan videoda ham. O'sha do'stlar, ko'p video, ko'p просмотр yeyishi kerak, yeyishi. Shunaqa yesim bor-u, bo'kib bosim. Mana do'stlar, ko'rsatyapman sizlarga har Qani bittasini. Warden? Qaysi? Warden qani? Warden tog'a. Nima bo'lgani u? Mononing kuchli ekan, mono, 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 mono kuchli ekanda. Qaysi? Mana mono, mono kuchli ekan. Temir bloklimi? Temir bas bu. Ya, temir bloklasi. Copper qo'ydim. Ye, mana nima aytgan. Emerald. To'xta, shuni o'ldirib olsin. Ya, nezritlimi nima bu? Emerald, emerald. To'xta, tug'dirmay tur. Men zo'rdan tug'diraman, shuni o'ldirib olsin. O'lim, mana. Ye, buni qilib bo'ldim men buni. Nezrit nima? Olmosli bormikan, do'stlar? Mana brick qo'yaman, do'stlar. Brick, g'isht, g'ishtdan qo'yaman, g'isht. Bu Warden cho'ta joni to'lmaydi. Sol. Do'stlar, wardencha topib oldim. Bu nima, redstone bu? Wardencha topib oldim. Buni ham qo'ydim, jigarim, buni ham qo'ydim. Endi wardenni bir yasab ko'ramizmi, yasasa bo'larmikan wardenlarni? E? O'zingizdan ketmang, o'zingizdan ketmang. Ko'ryapsan, bitta shapat qo'yaman. Kerak bo'lsa, sen ham uchib ketasan. Sen survivaldamisan? Yo'q. Hozir survival qilib qo'yamizda. Qani warden? Noming nima edi seni? Mana nomim tepamda turibdi. Dre. To'xtang, wardenni olaman men. Ne Dre uz deyapti, qani yomon. Ha, bajonga ham to'g'ri yozdim. Buni ham qildim men. Короче, do'stlar, video shundan iborat edi. Video tugatmay turing. Mana do'stlar, endi videoni ham tugatsak bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr do'stlar. Bugungi videoda